भाइ छुमाना भाइहरु युल किंग हो क्षेत्र युर्सिना मलाई नि मेमले खसासा छुमाना उजुर ओके आतै मनाम कोर्गानम यो ana qisi mahalla qatta brat mahalla sibirda ukam sibir qayerni aytyapti endi bu sibir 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 yunusobod yunusobod ekan oka yunusobodli ekansiz o'zimizdan ekansiz ana qisi oka to'g'ri yunusobod o'zing qatluvsan severovostok ana qisi brat severovostok ha severovostokmi juda bir yaqin nomda bag'damikina google kartani ko'rib qo'yaylikchi qani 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 severova o'zimizani feruza massivi deganda buyog'i ttz o'sha taraflar ekanda oka o'zimizdan ekansu da da конечно братишка qarg'a qarg'ani ko'zini cho'qimaydi ana qilsa xabarlashamiz oka mayli mayli yomon qiynalib ketyapman toshkentga kelib ozgina qoldi zapal bo'lishimga o'zimizdaqa nom qo'ysa bo'lmaydimi tutariq yozyovon tanga topdi qaldirg'och uyi charchab ketyapmanda